To'xtating mashinani. Белом, белом покрывале января. Voy, qara, nima yigitimga qarayapsan? Men qaraganim yo'q, yigiting o'zi qaradi. Eplab ol yigitingni. Ko'rmayapsanmi, зрения si past, uni xohlagan joyiga qarashga ruxsati bor, tushunyapsanmi? Ko'rinishingdan нормальный qiz ekansan. Зрения tuzukroq bilan yursang bo'lmaydimi? U jinni sang'i. Uniki past bo'lsa ham saniki нормальный. Ko'rmayapsanmi? Mersda yuribdi. Baya qara, ko'chada gap bor, bilasan, мужик мужик ka eshitadi degan. Endi ayol ayolni eshitmasa o'libdi. Boshqa yigitimga qarama, xo'p? O'zi yigitingga qaramagandim. Просто ko'zim shu chiroyli mashinalarga ketib qoladi. Ay, ko'rdingmi? Зрения si past bo'lsa ham такой, oy, mashinaga baribir qaraysan. Bo'pti? Kelishib oldinglarmi? Ha, bo'ldi. Hadeb qizlarga olavermang siz ham, jonimga tegib ketdi shu grishalalik qilish. Jonim, O. Зрения si past degani bu qulog'i eshitmaydi degani emas. Men hammasini eshitdim.